Ketdim. Assalomu alaykum, Maxsus Cinema YouTube kanali kuzatuvchilari, barcha vaqtingizga yaxshi kayfiyat tilagan holda. Navbatdagi intervyuni boshlaymiz. Xudo xolasa, mana va'da berganimizdek musulmon Yunusov bilan intervyu qilishga niyat qildik. Ko'chadaligimizni sababi biz intervyuni sal boshqacharoq yo'nalishda qilishga harakat qilib ko'ramiz. Ya'ni bugun hozir biz musulmon Yunusov yashaydigan ko'p qavatli uylarni domladingiz, domla podyezdini oldirib turamiz. Hozir uylarga bostirib kiramiz va sizlar uchun maxsus intervyuni boshlaymiz. Kanalimizga obuna bo'ling. Hamda qo'ng'iroqchi tugmasini bosishni unutmang. Mana ko'rib turibsizlar. Hozir uylarda yo'q ekanlar. Telefonlashmasdan kelmiz. Hozir endi nima qilamiz? Ketamizmi yoki chaqiramiz endi? Nima qilardik? Musulmon aka, telefon qilib chaqiramiz va shu yerda kutib turamiz. Va nima maqsadda chaqirayotganimizni aytmayman. Oke, istonma. Akbar. Istonma oke. Ben geldim, kattasın. Hadis oldu da mı oke? Akbar. Akbar. Bir adam, bir adam. Böyle çok da mantıklı değil mi? Kızla konuşuyor. Kırıcı kere. Unda kirib bir piyola choy ichibdi. Bu kiyimlarni almashtirib olay. Hop, yuz qo'limni yuvib olay. Hop, issiq choy bilanmi? Bilmayman, bir narsa qilamiz. Hop, otam bu yoqqa kir. Ko'raylikmi? Kiror, o'zingni uyingda bemalol his qilaver. Ja, endi o'zingni uyingda emas u. Ozroq, ha? Ozgina. Mana keringlar, mana. Nomus seriali olmayotgan xonadon, mana. Bitta aylantirib ko'rsating. Mana. Esladinglarmi? Mana shu joylarda rahmatli go'zal shetda bo'lardi. Hop, ungacha choy ichib olamiz, ha? Chiqularcha ketdik. Hop, maxsus sinema kuzatuvchilar, hurmatli podpischiklar deydi-ku, biz hozir musulmon akani kutib o'tiramiz, bekor o'tirmaylik deb mana sizlarga bir qiziqarli, bir dekorativni uyda qurilgan bir qo'l mehnati bo'lgan narsani ko'rsatamiz. Mana qaranglar, mana mana bu qalamullari bor, mana. Voy, qimirlaydi bular, mana. Hozircha bo'ldingizmi? To'xtang. Mana shu haqida ozgina informatsiya berib o'tdim. Batafsil, ha? Endi shu haqida siz batafsil hozir gapirib berasiz. Qani? Xo'p, buni ukam uyda remont qilganimizda shu ukam qaq sovg'a deydi-yu. Sovg'a tariqa daraxt qilaman deganda men aytganman. Qanaqasiga uyga daraxt. Keyin menga tushuntirib berdi aka, mana shunaqa daraxtlar qilamiz. Lekin mehnat haqiqiy qo'l mehnati. O'zim yonida turib yordam berganman. Akasiga sovg'a bo'lgan. Bu sovg'a bor, yana qo'shimcha sovg'a ham bor. Uni bilmayman nimagadir shu Bekzod Joniyev ko'rsatmaydi kadrda anaqada. Yo'q, mana shu yerning yaxshi, u yoq yaxshi deydi. Mana asosiy hozir, hozir mana bir tepalari bilan bitta obzor qilaylik, mana tepalarida mana Allah'ın lampçıkları. Küyge lampçıkları ona. Acayip. Bir tane şey bu kez isimler? İsim Atilla Yunusov. Sırdaryo'da. Bir kança filmlerde Rasson bu kez. Ki neyse bitti farzant bari bir ona yurtta buluş gerek ki.
Ukam aytdi, ha, ota-ona bilan i shu bilan Sirdaryoga ketdi. Hozir Sirdaryo viloyati drama teatrida rassom bo'lib ishlaydi. U yerda ham teatrda. Xo'p, endi sovg'ani ko'ramiz. Xo'p, ha, sovg'ani ko'rsataylik. O'zi oilada necha kishisizlar aka? 3 ta aka. 3 ta aka, mana mana shu yerda qimillar, mana shu yerda o'l. Siz kattasimi? Eng kattasi men, mana. Ha, ana. Mana shu qo'l mehnati naqd Abbos bilasam 22 kunda mana shuni qo'lda olib chiqdi. Tepadan to pastga qarab 22 kunda qildi. Keyin yana bir 7 kunmi 8 kun bo'yoq. Xullas bir oycha vaqt ketdi mana shuni o'ziga. Zinani o'ziga. Mana ham Ismat Relief deb yozib qo'yilgan mana. Hammasi bo'rtib qo'lda anaqada ishlangan. Menda gipsda. Nogam? Ha, relief dedi. Mana nimadir. Relief dedi. Ha, dadam ham shu bilan rassomladi. Ana shu bilan ikkinchi etajga kelib qoldik-a. İkinci etaj. Şu savol ko'pchilikni qiynaydi. Donda ikkinchi etaj qaraq qilib. Bu mansardami shunda? Bu mansarda, ya'ni 2 qavatli. Endi javob kiyimlarga qaramaylar. Bola chaqaloqim bor. Tabiiy holat. Xo'p, mansarda bilan olganmiz. Qo'shimcha bunaqa narsasi yo'q. Mansarda tepa faqat anaqa. Mashxonani men 100% eslayman, mashxonani. Ha, mashxona shunda ochib turib mana shunaqasiga go'zallik tepganingiz to'xtang bu yoqdan. Yo'q, mana bu yoqdan. Mana bu yoqdan kadr qo'yilganda mana shunaqasiga go'zallik tepganini eslaysizlar. Ha, men seni sevmayman. Alisherni sevaman, tushundingmi? O'ldiraman. Seni ham o'sha Alisherni o'ldiraman. Men yerga kelmasman. Ay, jon. Yordam bering. Bu tepkani oxirgisi bo'ldi, boshqa yo'q. Faqat tepkani kelsinlar. Kiramiz, qani. Xo'p, bu bu o'sha mashhur spalni. O'sha spalni o'sha anaqa. Mana shu yerda olinadi ko'p voqealar. Xullas kalam Farhod bilan nima deydi, go'zaldi spalni. Ha, ana shunaqa. Chaqaloqim yig'layapti. Da. Tabiiy holat endi. Ana shuna. Chaqaloq bo'lgandan keyin yig'laydi. Yig'lashsin to'g'ri. Bu yoq xullas kalom balkon, balkon, bu tarafda balkon, bu yog'i asosiy endi kadr olingan joylar bu xona. Endi asosiy mabet, yo'lak, mana bu pastda joy. Mana bu sahnasini otam bilan bor-ku. Birga bir turib gaplashadi. Da. Ey, qaraylar. Hozir. Mohir. Mana shunaqa. Ularga yaqinmas. Qarang, shu paytgacha o'zingiz qarab yurgansiz-ku. Endi hozir Ala bola yasam ben ama. Yomonlikka ketganimizdan keyin yomon kaltayiz. Otasi bilan sahnasi aslida mana shu yerda olinadi. Endi nomi serialdagi voqealar hammasi birinchi qavatda olingan. Oshxona, zalda, kiraverishda. Endi hamma xonani o'rmaydi-yu. Xo'p, nomi serialdan eng katta farzandsiz adashmasam. Ha, aytmoqchi bo'lgan savolingizga eng katta farzandman. 3 ta o'g'ilmiz. Mandan keyin ukam Ismat aka. Ismat bu yoqda Sirdaryoda i va kenja ukamiz bor, institut o'qiydi, G'ayrat. Ular qaysi yo'nalishda? U maktab menejmenti. Maktab. Bizdan sohaga aloqasi yo'q. Xudoga shukr. Ancha uzoq. Bittasi sal aqlini yig'adi. Mana shunda turadi. Yo'q, xonasi qulab ketgan. Xullas. Demak, Buxoroga kirish imkoniyatimiz yo'q. Foydasi yo'q. Endi pastga. Mana shularni ham o'n qilib buni o'zi yopishtiradigani bor, bilasanmi? Da. Aboy. Ha, yo'q, unaqa qilmaymiz, qo'l mehnati bilan qilamiz dedi. Ukam usta bo'lsa zo'r-da mana. Tekin. Tin bermagansiz, to'g'rimi? Mazza. Xudoning yaqinda sovg'am bor. Aytib qo'ya, sovg'am bor ukamga. Ismat aka. Sovg'ani. Nima ekan, biz ham bilaylik. Xo'p, endi asosiy zalga kiramiz. Mana mana shu joylardan ba'zi epizodlar olingan. Nomus serialini hozir bir epizodlari. Xo'p. Endi u yoqlari olinmagani shu brizil olamiz televizorda atrofida yonlarida ko'p kadrlarimiz mana shu yerda olinadi. Assalomu alaykum qizim. Assalomu alaykum. Meni qizim shu kelgandan beri endi ko'ryapti. Mandarin. Yaxshimisan? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum akajon. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Yaxshimi? Katta qiz bo'lasizmi? Molodes. Mana kichkinasi. Assalomu alaykum. Keling. Opa, bu Spider. Bu o'sha Dadaxon Obidovni boringa shukr klipida mana shu kichkina o'ynagan. Olmani
tagiga olma tushadi dedi. Bexi tushmaydi, to'g'ri. Endi bolalar ham xudo xolasa katta bo'lsa aktyormi endi shunda? Endi men bitta narsa bilmadim. Gapni ochig'i nima deyman? Qaysi sohani tanlasa haddishka dedi-yu. Qo'ldan qarshiligimiz yo'q. O'zini Sirdaryodan qarshidan emas. Demak, yo'q, men qarshidan. Demak, aktyor bo'lishga ham qarshiligi yo'q. Yo'q, bu kimni hozir guvohnomasi? Yo'q, bu qizim. Ha, yaqinda anaqa qildi. Bu narsalarni bittaga narsa aytib qo'ya, mana fillar, mamlaqa narsalar, mana onam yaxshi ko'radilar. Onam yaxshi ko'radilar. Kerak bo'lsa sotib yuboradilar yoki sovg'a oladilar. Xullas qanaq mana shunaqa narsalar buni yig'adilar. Har doim. Tushunarli. Ana endi bitta xonada o'tirsak-da bir kichkina oshxonada, boshqa qaysi xonada? Bu katta, bu o'tirib bo'lmaydi. Ketdingiz. Ko'chada siz ko'chada ham o'tiringlar. Bu yerda o'tirsang chaqaloqim yig'laydi. Atamonlar bilan birgalikda oshxonaga qarab ketdik. Ketdik. Maxsus sinema namoyish etadi. Xo'p, bunda boshlading. Boshlading. O'zim Musulmon Yunusov. Hayotda kelaman, o'zim savolimdan boshlayman. Hayotda serialdan boshlay qolaylik. Odamlar nomus serialdan asosan sizni tanishgan. Musulmon Yunusov Farhodga o'xshash jihati qanaqa? Xo'p, o'zi Farhod roli masalasi bo'yicha. Dadaxon Obidov chaqirdi. O'rta teatrimizdagi bitta teatrda ofis tepada xonaga chiqsam bilan gaplashamiz. Gap bor, bir maslahatli ish bor. Chiqdim, keyin Bekzod o'sha yerda, Bekzod ham qadrdonimiz, Insta birga o'qiganmiz. Serial rejissyori. Serial rejissyori Timur orqali qotil deydi-yu, hamma o'sha orqali tanilgan. Shu bilan chiqdik, o'sha yerda gaplashdik. Gap ochiq uni Bekzod ham aytgan, dadaxon ham aytgan, hamma aytgan. Farhod roli kichkina bo'lgan. O'zi kichiroq rol bo'lgan. Asanı o'tdi kuch yuk g'olib san personajing g'olib Alisher Gulnora va Go'za. Endi onda sonda Farhod kirib kala qo'yib turish kerak bo'lgan plan bo'yicha. Vaholanki aktyorni baribir keldi ketishiga qarab, intizomiga qarab rol serialku kuchayaveradi. Shu bilan qarabsanki Farhod roli sekin-asta kattalashib ketdi. Va Musulmon Yunusovga Farhod roli teskari. Meni bilasanki, hazil huzur, hazil kashman. Bunaqa narsa yo'q Farhoddagi ayrim jihatlari. O'xshash jihatlarchi, ayrim. O'xshash jihatlar qanaqa? Masalan, sevgi masalasida. Sevgi masalasida shu Farhod shu musulmondan olingan Farhod ayrim joylari. Chunki haqiqatan bir tarafta onam hayotda, bir tarafta ayol. Ayolim xato qilmaydim. U ham boshida xato kamchiliklar bo'ladi. Uni sekin asta xullas kalam osonroq bo'ldi o'sha taraflarni o'ynashda Farhodda. Ya'ni mana qizg'anchiligi qanaqa o'xshaydimi? Birovni mana misol uchun narsasini u erishmaguncha har narsadan tap tortmay. Ha, yo'q, misol uchun. Kechvarasmi oddiy misol uchun? Yo, endi kechvarmaymanu, lekin bitta narsa bor-da. Kechvarmaymanu. Mana shaxsiy fikrim, bir harakat 2 3 4 bo'lmagandan keyin demak nasib qilmagan ekanda boshqa yo'ldan ketdi. Farhod naqa emasdi. Farhod shu o'lib qoladi desa mayli shu o'ligi menga kerak deydi. Oxirgacha boradi. Lekin unaqa emas. Mana shunga o'xshash bir savol bor mana. Hayotda ham ayolingizga keni shunchalik mehribonmisiz yoki qanchalik mehribonsiz to'ldiradigan bo'lsa savol. Xo'p, qara bos, yaqinda menga Instagramga oilaviy farzandlarim bilan rasmlar, videolar joylayman. Bir xillar yashiradi, bilasan? Ha. Yo'q, ko'z tegadi. Endi Xudo yaratgan, masalan, o'sha Xudo bergan farzand, uni bekitib, asrab, unaqa-bunaqa, masalan, qanaqacha asrab anaqa to'g'ri, qanaqadir darajada oilani baribir san'atga sirti tush kerak, lekin unaqa darajada emas. Mana shaxsiy fikrim, hamma har xil fikrlaydi. Bir xillar kerak emas deydi. Xo'p, kenning masalasiga keladigan bo'lsak, ko'pchilik biladi, oilaliman. 3 ta farzandim bor. Bilmaganlar endi biladi. Biladi. Direkt yozayotganda. Bir xil men qarab, siz uylanganmisiz? Ha, uylanganman. Как будто kiberga tegatdi menga. Uylanmaganligimni bilsa shu dushanba kuni to'y o'tarsiz-da. Ha. Как будто kib. Hop, uylanganmisiz deb savol bermanglar endi.
Endi savolni o'zgartiringlar. Ikkinchisi qanaqa? Xo'xishdim. Vaziyat qanaqa? Xo'p, sevishganman. Kenayim bilan. Ha. Necha yil? Sir bo'lmasa. 1 yil bor yo'g'i. 1 yil, ha, 1 yil. Bo'ldi, to'ygacha. Ha, sevishgan. To'ydan keyin? Keyin farzand muammosi boshlandi. Sevishmay qo'ydi. Kelishdik deydi. Kelishdik. Yo'q, haqiqatan ham bir ko'rishni yaxshi ko'rib qolgan. Ya'ni diplom zashda bo'ladi-yu, institutda o'qib yurgan paytimizda aktyor ko'pchilik biladi, ko'pchilik bilmaydi. Baxtiyor Ahmedov, sochi oq aktyor, faqat uni asabiy rollarda o'ynaydi. Baxtiyor aka, bo'yi uzun, sochlari oq. Rasmini qo'yib qo'yarsan. Mana meni kursdoshim. Institutda birga o'qiganmiz, kursdoshim. To'g'ri, yoshi mendan katta. Lekin sansalayman. Kursdoshim. Shu bilan anaqa payt bo'ladi. Diplom zashida bo'layotgan paytda kelgan. Gullar ko'tarib. Kim kelgan? Kening. Gullar ko'tarib kelgan. Kimga? U gul menimcha shu Baxtiyorga atalgan bo'lgan. Manzil o'zgarib menga kelganda. Yo'q. Qarasam bitta qiz gul beryapti. Qonoq turibdi. O'sha paytda Zigaus degan shampunga chiqqan sochlar undaqalar chiqadi. Insta hamma kulardi bor Zigaus. O'shanda menimcha ko'rgan. И shu bilan gul berdi. O'shanda ko'rdim. И keyin kim bu dedi. Aytdim. Anaqa so'rama, kim bu? Aytdi. Bo'lajak qaynisingim dedi. Hal to'y bo'lmagandim. Baxtiyor aka. Ha, Baxtiyor to'y bo'ldi. To'y bo'ldi. Buxoroga bordik. U yerda ikkinchi marta ko'rdik. Ikkinchi marta Sumalak bazi Insta bo'ladi. O'shanda ko'rdim. Uchinchi marta o'sha to'yda ko'rdim va bo'ldi. Hamma qarindoshini olti bilasan, mesh qilganman. Shuni oldiga bor to'yxona edi, katta Buxoro shahrida to'yxona edi. Shuni bordimda, shuni qo'ldan ishlaganmanda. Vaska tushasiz. Adiga shuni qo'ldan olib kelganmanda, tasavvur qilyapsanmi? To'yda. To'yda. Qarindosh bilan. Qarindosh urug', men bu yerda mehmon, ya'ni Toshkentlagan, men Sirdaryolik. Borib, shuni qo'ldan ushlab vaska tushishni boshladim. Vaska tushmi? Endi e'tibor bermaganmanmi? Xayolimda boshqa narsa bo'lgan. Ko'z mandaqada. Akasi bilsin, akalari bor ekan. Qarindosh to'yda bor ekan. Anaqa bo'lmaganda. Shu bir hech kim indamagan, ishon. Biroq kelib chertmagan. Biroq kelib chertmagan. Lekin bitta odam ko'p noto'g'ri ish qildi. Toshkentlik bir aktyor akamiz bor edi, ismi hozir. Toshkent esimdan chiqib qoldi. Noto'g'ri ish qilding dedi. Bularni dedi uyiga kelib, mana qish noto'g'ri ish qilding dedi. Noto'g'ri ish qilganmiz, to'g'rilaymiz dedim. Lekin dakansa ketdim-da uylandim-da. O'sha vals aytdi, oqladi. Bitta vals deb mana mana. Yo'q. Nolimayman, alhamdulillah Xudoga shukr. Demak, kenim bu sohaga umuman aloqasi yo'q. Yo'q, aloqasi yo'q. Hamshira. Peshanada yozilgan bo'lsa qochib qutila olmaysiz dedi-ku mana. Nazimagan valis dedi. Ha, mana. Hozirda nechta farzand ota-onasizlar? 3ta. Ya'ni qizim Mohlaroyim, o'g'lim Mustafa. Men archi anaqa qo'ydim. Qarg'amagan ekan. Yo'q, qarg'amagan. Hop, qizim Mustafa. Shitda endi qilib. Hop, qizim nima edi qizim ismi? Ha, kech ketdi. Hay, qizim Mohlaroyim. Birinchi sinfga chiqadi. Katta bo'lib qoldi. O'g'lim Mustafa, o'sha Dadaxona bidirda Boringa shukr klipida o'ynagan. Mana bu klipda. Boringa shukr, boringa shukr. Yonimda bo'lgan har oning boringa shukr. Boringa shukr, boringa shukr. Qilmasang-da qilmagan har zoringa shukr. O'sha uni ham ko'rsatdi, mana shu yerda o'ynagan. Keyin Maryamxon chaqaloq farzandli bo'ldik avgust oylarida, hali kichkina 5 oylik. Inshaalloh shu hozircha shu harakatdamiz hali. Ana shu kichik farzandim deganingizda, mana shu kichik farzandingizni tug'ilish jarayoni qandaydir sizga adashmasam bir sinov bo'lib kelgan. Ha, zo'r savol. Shunaqa darajada bo'ldi, hozir aytaman. Birinchi Dadaxon Obidov shu Begzodni nomus serial. Shortgan nomus serialimdan taklif keldi. Undan keyin Katta xonadan sirlari degan serialda tushdim. Ishonasanmi? U tugamasdan turib,
telefilm buyurtmasiga binoan jinoyat jazosi qolmaydi. Yaqinda efirga ketdi. O'shanda tushdim. Undan keyin o'zbek film, telefilm emas, o'zbek film, Soliqchi degan bir kino, 5 seriyali serial deydi. Shunaqa olindi. O'shanda o'ynadim, taklif keldi. 4 ta 5 ta podryad keldi-da. 4 ta 5 ta. Bunisiga boraman, bunisiga, bunisiga bir xursand bo'lyapman. Bu yerda ayolim homilador va ijod tarafdan aktyor xohlaydi-yu. O'shanaqa darajaga ketyapman. Men bu proyektdan chiqib, bu proyektga borsam, undan chiqib, haqiqatan shunaqa darajada ketyapti. Mana shu 2022 yil bahordan boshlandi-da. Va avgust oylari muddatdan oldin, ya'ni 7 oylikda farzand tug'iladi. 8 oylikda mazasi bo'lmadi, banisaga olib bordik. Surishni bola tug'ilish kerak 8 oylikda. 8 oylikda. 8 oylikda uncha-muncha farzand chaqaloq yashamas ekan. Ham qiz bola, qiz bola kurashuvchi. Chaqaloqim tug'ildi, 8 oyda tug'ildi. 8 oylikda tug'ildi. Biz uni ko'rsatgan olib borganmiz. Kechqurun bilan mazasi bo'lmadi, olib bordik. Qarabsanki, ertalab doktorga bordik, roddomda tug'adi. Nimaga tug'adi? Hali muddat bor. Biz endi hech narsa olinmagan, ishon. Tayyormasin. Hech narsaga, chunki menda ikkita farzandim bor, bilaman. Nima qanaqa payt olish kerak, nima qilish kerak. Bu yerdan syomka, bu yerda farzand tug'ildi. Ayolim shu yig'lab kirib ketyapti, nima deydi, shu tug'ilish xonasiga tug'iladi-yu, farzand o'sha kirib ketyapti. Hech narsam tayyor emas. Bolaga narsa olish kerak. Xayolida shu men aytaman, yo nimaga? Hali tug'ilish kerak emas. Bir 10-15 minutdan chiqyapti-da odamlar. Anaqa siz farzandli bo'ldingiz. Siz farzandli bo'ldingiz. Menga hech kim indamayapti. Men aytaman, kechirasiz odamlar. Yunusova nima bo'ldi? Hozir to'xtab turing, siz ketib qolmang. 5-10 minutdan keyin kelyapti, siz ketib qolmang. To'xtab, tug'ildimi, tug'ilmadimi? Aytdi, tug'ildi, faqat og'ir. Doktori chiqadi kutgan. Shu bilan bu odam farzand sinov, bu yerda ijod, ishonasanmi? Ayolim bu yerda qizim, o'g'lim uyda, bu yerda nomus yo'mki, katta xonadon, hammasi podryad. Uning ustiga teatr. 2-3 oydan beri tayyorlab kelgan spektaklimiz bitta aktrisa tap etib tashladi, ketdi. Uni o'zining shaxsiy problemalari bilan teatrimiz tashladi, ketdi. Qaysi teatrda ishlaysiz? O'zbekiston davlat yosh tomoshabinlar teatri. Tayyor spektakl topshiramiz deyapmiz, uni tayyorlab kelingan. Topshiramiz deganda oilaviy nimadir muammosi bor. Tashladi, ketdi. 4 aktyor sahnada. Bittasi bo'lmasa 3tasi bilan bo'lmaydi. Yana qaytardi. Chaqaloqim, uyda qizim, o'g'lim, syomkalar, teatr, ishon dahshat darajada ketdi deb. Bu yoqqa yuguraman, bu yoqqa yuguraman. Yaxshi ham shu mashinam bor ekan. Tutuni chiqib ketdi bechara mashina. Yo'q, bu ham sinov. Bir xil paytda shunday payt kelardi, uyga olib kelaman doktorlarga. Chaqaloq anaqa dorilarni olib beraman, qimmat dorilar ekan. Hammasi xudo hammasi yetkizdi-da. Bu yoqdan olaman, bu yoqqa, bu yoqdan olaman, uydagilarim yordam berdi. Masalan, qarab turmaydi. Bir xillar aytadi-yu, men o'zim qildim. Yo'q, uydagilarim yordam, ukam yordam berdi masalan-da, yig'ib qo'ygan narsa. Shu bilan shu muammolar sekin-sekin hammasi bartaraf bo'ldi. Faqat o'sha kuch kerak, sabr kerak, vaqt kerak, hamma narsasiga. Hozir alhamdulillah, Xudoga shukr. Kulib qo'ynimizda baqir chaqir, syomkalarim, ayrimlarim tugatib oldik, lekin nomus hali ham davom etyapti. Davom etsin, to'xtamasin. Hayotda hamma narsa bo'ladi. Xudo xohlasa, katta qizlar bo'lsin. Ha, inshaalloh, inshaalloh. To'ylarda xizmat qilaylik, inshaalloh. Vedishlik qilasan. Ha. Farqi yo'q. Pulni bersangiz bo'ladi. Chayxonchilik ham qo'rqib. Ishdan nechida kelasiz? Ya'ni ertasi agar syomkam bo'lsa, o'zing bilasan syomkani. Har xil vaziyat, eng kechi bir 2-3 bo'lsa kerak. Eng ertasi 9-8. Kechalari kelmay qoladigan vaziyatlar ham bo'ladi. Yo'q. Agar gastrolda bo'lmasam, ne po planu, rejada bo'lmagan holatlarda. Yo, unaqa bo'lsa bo'lishi mumkin, ish bilan bo'ldi. Lekin men bitta odatimni boshqa yerda yota olmayman. Kene nima shunday ishonarlami yoki tergovmi? Yo'q, unaqa yo'q. Mana video yozib, bitta gap aytaman-da. Ko'pchilik ana promoy efirda aytadi, chap qo'lingizga nimaga shiram bo'lgan deb. Mana ko'rsatib qo'yayman. Chap qo'lingizga nimaga shiram bo'lgan? Mana san. Ko'rmaganmisan? Yo'q, men ko'rmadim. Faqat yuzimga qaragan ekansan-da. Ko'pchilik shu yerga qaraydi. Mana shu nimaga bo'lgan? Libor oilada baqir chaqir janjal bo'ladi.
liboy oilada boshida bo'lgan, bo'lmagan masalan, voy qanday mehribonsiz, rashk. Chunki Oltin davrim degan serialim ketgan, ko'chaga chiqsam ham vau, men hali uylanganim hech kim bilmaydi. Ham vau, qizlar sekin-sekin ishkal-ishkal uygacha kelib, sekin oxiri oyna sinishi bilan tugagan. Jabrin o'zim chekkanman. O'zim mamlakatdan bor, mashg'ulim. Rashk orqasidan bo'lgan. Hozir esa ishon unaqa narsa yo'q. Rashk filmidan emas, hayotdagi rashk. Hayotdagi rashk. Yunus bilan oilasi. Qadrovni so'rab o'tirmaymiz, bo'ldi, shiramdan ma'lum, qanaqa bo'lgani. Yo'qni tasavvur qolasiz. Kattaligidan. Bo'ladi, hayotda har xil narsa bo'ladi. Mana hozir aytyapsizman, ko'chada yura olmay qoldim. Hozir qanaqa? Sizga ya'ni so'ramoqchi bo'lgan savolim shundan iboratki, Nomus seriali siz uchun qanchalik darajada effekt olib keldi va agar siz kutgan darajada bo'lmagan bo'lsa, shu paytgacha karyeringiz davomida eng omadli film yoki serial yoki nimadir deb qaysi bir mahsulotingizni ayta olasiz? Endi Abbos, sen ham aktyorsan. Har birta o'ynagan narsani yomon bo'lsin deb hech kim o'ynamaydi. Konechno. Shu qatorida men ham har birta o'ynagan rolim qo'ldan kelgancha meni bilasan, borib rejissyorga savol berib jonga tegaman. Chunki bu rolim uchun. Bekzot ham boshida jonimga tegding savol berib devorardi. Oxiri uji tushundi va to'g'ri ish qilyapsan dedi menga. Bekzot. Nomus seriali haqiqatdan ham menga juda omadli bo'ldi. Uni oldin tushganman seriallarda. Talabalar Oltin davrim serialida ikki o'zim qo'yib beraman. Talabalar Oltin davrim serialida o'ynaganman. O'sha meni xalqqa sekin-sekin tanitgan aktyor sifatida Oltin davrim. Oltin davrim serial. Undan keyin ko'p seriallarda tushdim, lekin bunaqa darajada bo'lmadi. Tan olish kerak, muxlislar o'zi ham aytadi, sizni biz Nomus seriali orqali tanidik. Ya'ni balqala kashf qildik deydi, shunaqa so'zi bor. Tanidik deydi, lekin haqiqatan ham mana shu Nomus serialidagi Farqat orqali ancha bo'lmasa ham, nechagina bo'lsa ham taniqli bo'ldim. Ya'ni karyeringiz davomida hozircha hozircha kutganingiz darajasidami yo kamroq? Yo'q, lekin bo'ldi, men mana shunaqa darajani kutgandim degan aktyor o'zi o'lgan aktyor bo'ladi o'sha kunda o'zi. Masalan-da, lekin yana ijod qilish harakat qilamiz. Hech kim bilmaydi, balki 1 yil, 2 yil, balki 3 oydan keyin boshqacha bir rol chiqishi mumkin. Endi bundan buyog'iga mana hozirgi kunda endi juda ham qiyin bo'lib qoldi-da. Hozir aktyor bo'lib ko'tarilish. Qara. Va shu bilan bir qatorda juda ham oson bo'lib qoldi. Undan hozir mashhur bo'lish aktyor bo'lishdan ko'ra osonroq bo'lib qoldi. Abbos, qara. Bitta aktrisa bor. Lola Maryamni o'ynagan Elmira Rahimjonova. Elmira opam zo'r gap aytdilar-da. O'tgan yili adashmasam, Kino 5 kun degan bir loyiha bor. O'shanda ishlagandik turk ijodkorlari bilan. Elmira opam onam rolini o'ynagan. Rulda men opa yonimda birga syomkaga ketamiz Namangan shahriga. O'shanda zo'r gap aytdi. Sizlarga rahmim keladi. Sizlarga yosh ijodkorlarga rahmim keladi. Sababini bilasan-ku. Chiqish birinchidan qanaqadir ham oson, tushish undan ham oson-da. Obro'sini yo'qotib qo'yish. Ya'ni qo'pol bo'lsa ham Ghost proyekt, unaqa tushuncha yo'q. Ularda bilsang, oldin Ghost proyekt bo'lardi, chasin degan tushuncha bo'lmasdi. O'sha Ghost proyektga tushasan, o'sha Ghost proyektda o'sha televizorda beradi, nima deydi? Boshqa qo'shimcha narsa yo'q edi, internet nima narsa yo'q edi. Shunaqa. Omading kelib, yaxshi ijodkor harakat qilgani chiqardi. Yotardi-da chekkalarda. Hozir ular ham zvizdob ketyapti-da. Ulardan ko'ra ular pastdagilar hozir. Ular ham o'rta, mamdaqlar ham bo'lib ketyapti-da. Masalan, sizlarga rahmim keladi. O'sha, ya'ni bir narsa harakat qilib ijod qilaman desang, ular anaqa qilib ketyapti-da o'zi. Odamlar o'shanaqalar ko'ryapti. Lekin odamlar ko'ryapti deb har xil. Yo'q, to'g'ri. Men mana shu narsaga har doim qarshiman. Men Abbos bitta gap aytdi. Mana vaynlar bor, mana blogerlar bor, mana vayn. Oldin bir xil aytishim mumkin, siz ham oldin vayn qilgansiz. Biz vayn qilmaganmiz-da. Biz o'sha 4 ta bola ishlaganmiz, bizga vayn qilmaganmiz. Biz sevimli kanaliga borganmiz. Bizda bir loyiha bor, qanaqa mashnaq-mashnaq 1 daqiqalik bir kulgili voqealar, tabiiy kun davomida bo'layotgan voqealarni tushuntirganmizdi. Miniatyur. Ha, tushundingmi bir? Uning ichida mana bu dushanba kuni mana bu voqea,
yani institut, seshanba kuni yani bir-birini al deydigan ko'cha anaqa. Juma kuni namoz, mashta bir yo'nalishlar qilib boruvdik, qani qilib kelinglar dedi. Qildik, hamma narsa qildik. Biz уже bir kamida 10-15 ta materialni olib boradik, bunday ko'rdi. Zo'r, manga yoqdi, zo'r, kulguli, zo'r. Sponsor topinglar dedi. Biz o'shaning uchun sizlarni oldinglarga keldik dedik. Ayo, sponsor top, agar sponsorni biz topsak, uni ham biz topsak, nima kerakki bor doimmi? YouTube'ga qilamiz dedik. Shu bilan, shu bilan atkaz bo'ldi. Ishon 4 ta bola tarvuzi, qovun, hamma narsasi qo'ltig'idan tushdi, qaytib keldik. Instagram'ga qo'yaylik. Qo'yildik, ertalab tursak 70-80 ming prosmotr. Bu payda adashmasam bilmayman, san'atkorlarda unda prosmotr yo'q. Bayin degan tushuncha yo'q. Keyin shu bilan qarabsanki qiziqish paydo bo'ldi. Odam "Ho" dedi. Shu bilan qo'yishni boshladik, ijod qilishni boshladik. Shu bilan nima ijod deydi endi, как Vine Surpayto tan oladimi ko'pchilik? Olmaydimi? Mana sanam guvohsam, yo'q, hech kim Vine olmasdi. O'sha to'rtta og'ay narsalar qilishni bilmaydi. Olmasdi, hech kim olmasdi. Buning nomini biz Vine deb ham bilmasdik-da, bir xillar keyin Vine dedi. Keyin ishon to'y xizmatlariga chiqamanku, borsam, "Ano Vine yomon chiqibdi" dedi. Erishdi yildi menga. O'sha prosmotr normalni soqqa kelayotgan paytda ishon shu to'rtta bola ichida men tashlab men chiqib ketdim. Men aktyorman dedim. Menga to'g'ri kelmaydi dedim-da, shunda chiqib ketdim. Lekin siz bilgan, biz bilgan ko'pchilik aktyorlar hozir o'tib ketgan shu vayinga. O'tib ketyapti-da. Endi kimdir shu yo'lni to'g'ri deb hisoblaydi. Kimdir bitta gap aytaman. Abbos pul uchun o'tyapti. Pul uchun ana u. Ana pul uchun o'tyapti, boshqa nima uchun o'tyapti? Qo'pol bo'lsa u yoqqa boryapti, bo'lmayapti, bu yoqqa boryapti, bo'lmayapti. Menga alam qilayotgan hozirgi dolzarb mavzu ko'pchilik gapiradi, shu xato. Men ham gapiraman. Chunki men mana shu sohani bitirganman, mana shu sohadan bolachaqam boqaman. Qo'pol bo'lsa mana shu sohada topgan pulimga sal yig'aman, mashina olaman, nimadir tirichilik qilaman, masalan-da. Menga ham alam qiladi. Kripto blogerdi. Bu haqda o'tgan safar Adoxon aytdi, ko'rdingmi? Adoxon aka bilan ko'rdim, alam qiladi. Yo, qanaqa ma'noda alam qiladi? Bu soha mani soham. Ya'ni vayinchilikmi? Qanaqa vayinchilik? Aktyor, aktrisalik, masalan, kinoda, klipda masalan kim o'ynash kerak? Aktyor, aktrisa o'ynash kerak. Yo, men qolganlarda anaqasi emasman, nima deydi, boshqa sohadan kelganlar mumkin emas. Yo'q, lekin hamma sohaning o'zining professionali bormi? To'ppa to'g'riga borib turib biz boshqa ish qilmaymiz-ku. Masalan, eng qizig'i alam qilayotgani mana shu blogerni olsam prosmotr dahshat bo'ladi deb. Shu prosmotr. Okalar o'zi beryapti. Okalar qo'shchilar o'zi bering, iltimos tushib bering deyapti. Prosmotr uchun boshqa maqsad yo'q, prosmotr uchun. Lekin Abbos bitta gap aytaman. Mana shu nomus seriali aktyorlar sassab tanlanganini eshitganman-da, kulgan ekan. Sani tan olasanmi yo'qmi? Meni tanlaganda dadaxon ustidan kulishgan. Nagil aytaman, kimligini dadaxonam bilan, men ham bilaman, san ham bilasan kimligini. Sani mani ustimdan kulishgan. Dildora Zakirovani nima kimda olding? Aktrisa olmaysanmi, aktyor olmaysanmi bo'lgan. To'g'rimi? Kuldi. Bandasini emas, Xudoni aytgani bo'ldim. Qo'ldan kelgancha harakat qildik. Hozir qo'pol bo'lsa ham oldiga kelib zo'r tanlansa mana shuni. Lekin zo'r tandem bo'pti, zo'r tanlabsan. A uni olib pu deyotding, ushlardi. 200 lamachilikdi. A bu nima? Uni o'zi ham biladi. Dadaxon aytadi, qarab turibman deydi, ko'ziga qarab turibman deydi. Keyin lekin tan opti ham. Masalan, Abbos, vayinchisan, vayinchimasan-ku. Men vayinchimasman, lekin nimadir bab spotlar nimadir qildik-ku, masalan, nimadir chiqish uchun, как ijod sifatida. Bab ijodni ijodkor qilgani yaxshi. Men aqllilik qilib bir narsa demoqchi emasman, lekin hamma o'zining ishini qilgani. To'g'rimi? Ha, mana o'tgan safar Dadoxon akadan siz haqingizda ham bir necha fikrlar bo'ldi. Ya'ni qanday siz bilan o'sha dashi yoqalashishgacha bordik degan ma'noda gaplar bo'ldi. Endi prem shunaqa gap bo'lmadi. Endi yaxshi yomongacha bor bo'lishgacha bordik va kelishib oldik degan gap bo'ldi. Shu qanchalik haqiqatga yaqin? Qandoq bo'ldi o'zi voqea aslida? Xo'p, baribir sen ham men ham xato qilamiz. Aytdim-ku, podryad kelib qoldi. Ano u yoqdan projekt, bu yoqdan projekt podryad kelib qoldi. Bu yoqdan teatr. Shu bilan qarabsanki, men odatim bor, Dadaxon biladi. Lekin bir marta 4-chisloga masalan aytdi-ku, 4-chislo deb urg'i berdi-yu, haqiqatan ham o'sha paytda 4-chimi? Ha, kimgadir lafz qilganman.
şu bilan preyit kelgan olganman. Tushundingmi? İki ay aka siz menga lasqa oldirib qo'ygansiz. O'rtada qolib ketdingiz. Tushuning shunaqa bo'ladi-yu. Qarasam haqiqatan yozishma bor, 4-chiga bo'shman bo'ldi, o'sha kun xizmatdaman. A bu yoqda e'tibor bermaganman, bu yoqda buni olgan. Gap pulda, gap unda emas. Masalan, Dadaxon o'zi ham biladi. O'rtada shunaqa vaziyat bo'ldi, xullas siz ham kuymasin kavom dedi. Syomkani tushaykin, syomkaga anaqaga to'yga borib kelaman bo'ldi. No tashqi tarafdan ko'rgan odam baribir bu yoqdan ham pul, bu yoqdan ham pul ishlaydi degan anaqa keladi. Dadaxon bilan sen menga bordik, haqiqatan ham. Shunaqa darajada bo'ldi, bir bo'ldi unaqa vaziyat. 2 bo'ldi, 3 bo'ldi. Telefonda baqirishamiz, bir-birini so'kishamiz. Qattasa men aytaman, qattasam boray gaplashaman. Kedi, keldik. Mana shu turim bo'yamam dedi. Duqbala, nima turibdi da bo'ya? Nima? Nima? I aytdi, o'rta fakt bo'yicha. Mana xatoy. To'g'rimi, noto'g'rimi? Jim bo'lib qoldi. Noto'g'ri? Realni noto'g'ri, jim bo'lib qoldi. Nima deyishini bilmayman. Desem ama aparatat bo'lmayapti. Desem foydasi yo'q tushunasan. O'shanda Dadaxon aytdi. O'rta, sen bilan necha yil haqiqatan madaniyat kollejida birga kursdosh bo'lganmiz u bilan. Yotoqxonada turganmiz, kvartirada turganmiz. Madaniyat kollej Toshkentdagi madaniyat kollejmi? Tashkentdagimiz ay biz. Toshkentdanmi sizlar? Toshkentda qilganmiz. O'shandan beri birgamiz Dadaxon bilan. Shu bilan sen menga bormadik. Avval bo'ldi boshda baqir chaqir o'tirib, bu odam o'ylash kerak. Shunda xatoni tushundimdi. U aytdi, "O'rta, men prodyuser, ya'ni ish bilan ta'minlayman. Sen ishingni qil, pulingni bo'l." Do'stlik ko'chadi. Men aniqa qo'rdim, ana o'rta, hozirgacha ko'zimcha endi. O'rta, o'rta qolsa 10 mintagina o'mmanaqa narsa bo'ldi, bitta o'tirib o'ylan, to'xta xato ish qilsan. O'sha yerda o'yladim, tushunib ham yetishga ham anaqa kerak. Hozir o'tirib olsam bo'ladi, noto'g'ri gapiryapti deb ishkal bo'ladi, bir xil PR qiladi. Yo'q, unaqa narsa yo'q. Realni Dadaxon bor gapni gapirdi. Sal syomkalarni arrenterni ololmasdan shunaqa narsa bo'lgan. Keyin Dadaxon bilan o'sha yerda kelishdik, o'tirdik, gaplashib oldik. Hozir aqlli bachchada. Xo'p, savol bo'yicha davom etadigan bo'lsak, nomi o'sha serialdagi, umuman nomi serialdagi rolingizda mamnunmisiz? Kamchiliklaringizga kim baho beradi o'ynagan rollaringizda? Birinchi umumiy savol. Birinchi navbatda Begzod Joni, как rejissyor sifatida tinmay savol beraman Begzodga. Begzod Mabud qanaqa? Chunki bu nafaqat Dadaxonning Begzodning filmi emas. Seni ham, meni ham filmimiz. Chunki yuzimiz chiqyaptimi? O'sha film orqali xalqni taniyaptim. Endi u paytda xalq vav bo'lmasdan turib ham, masalan, harakat qilib, mehnat qilib, o'zing bilasan, hurmatli azizlar, syomka tugagandan keyin Dadaxon yoki Begzod yig'ilish kerak, tez-tez desa, hammamiz borib 2-3 gacha o'tirib, ijodiy suhbat qilamiz. Buni bilasan. Xuddi shunaqa onam ko'p menga anaqa qiladi. Kritiki. Kiyim masala, kiyim, ana aktyor kiyini beradi-yu, masalamga, soch, stillarimga xotinim. Hamma menga xo'ji. Yo'q, onam qaraydi, "Bolam, men noto'g'ri qilyapsan. Mamlaqa qilishing kerak emas. Chunki meni onam aktrisa bo'lmoqchi bo'lganlar. O'xshamay qolgan erkak deb ketdi." Shunga, demak, ana oyis hayotdagi kritikis oyis. Xo'p, endi ikkita tanlov bo'lib qolsa-da, endi misol uchun, "Yo'q, mana mana shu futbolka senga yarashdi, shuni kiy" desalar-da, "Oyis, yo'q, xotiningiz bu kiy yarashmadi" desalar, kim aytganini qilasiz? Boshqa futbolka kiyaman. Boshqa resorga qarasang to'g'ri kelmadi deyman-da, boshqa rangga kiygan. Umuman boshqasini, ya'ni, umuman bozordan olaman-da. Keyin, "Nimaga meni kim tanlamadi? Atkas qildi" deyman. "Ona, atkas faqat o'rtada bormanda qilsa." Agar o'zingizga shaxsan yana bir internetda o'sha Instagramda olingan savol, yana shaxsan o'zingizga tanlov berilganida qaysi inson bilan birga shu nomi serialdagi rolni ijro etgan bo'lardingiz? Ya'ni insonda nima demoqchi? Sizga mana shu nomi serialda tanlov berilganda go'zallik o'rniga kimni olardingiz demoqchi? Tushundingizmi? Go'zallik o'rniga Zarinaning o'rniga. Qaysi aktrisani? Uziq aktrisalarni taniysizmi? Taniyman. Yo, hozir haqiqatan bu o'ylab ko'rmaganman bor. Kim? Endi
Güzel. Senaryo ne anam? Sonuç yok yani. Doğru mu? Senaryo yok yani. Kimi daha sor kıldıyız? Birinci ben Zarina açma geldi. Kimi daha sor kıldıyız? Daha sor kim? Evet, tüm sual vereceğim ama kim aktrisi? Kim aktrisi? Tanıysan Zari, tanıysan. Kim aken? Bu arsam uzunluğu sırdarı alıyor ki. Yok, kardeşim öyle görmek ama. Çünkü ne demek hazır öylesem açıkım kimi yaptı. Çünkü Zarina anaka baba oldu da. Güzel bu. Şekillerini buldu. Şekillerini buldu da. Hazır min onu kısam. Ay yok, bunu yüksel yaşı katarak değil mi? Bu çi, yok bu tuvalet, yok bunu boyup az. Çınırsan mı? Hazır min takmasam açtı bu zaman bana bir yordu. Belki sen aldara bugandı bir de fikir etişim mümkün edin. Yaşı aktriseler kop. Rayhan misal için tasarruf kılar artık. Yok. Rayhan. Rayhan. Bol. Şunu mu aktrisen? Evet. Aysel emni. Tasarruf kılar artık. Aysel emni mi? Ay senin buluşu mümkün. Lekin Zari... Zari ne? Nizami değil mi? Yok. Eğer bu sorunu Zari ne kurmasan durup, şimdi bu günde Ay senin bu dediğinde mesela hiç mümkün değil. Lekin haklıyımız mı, yok mu? Oy, güzel olgan ne mümkün gitken bile yapsam mı? Bana var. Yani, ben ayıp olman kalk bu da var. Kalkırız bana şu yakın külledi. Bugünkü seriyada. Bugünkü ertengisi. Ha, bugünkü ertengisi. Ya uzun maç hafta güzel oldu değil mi? Düşenbe günü. Bugün Payşenbe günü. Düşenbe günü güzel oldu. Bana şu günden beri köpçülük telefon kılıp uzunumuzu yakınladan anlaşılmış. Şuna kadar yığılaştı Abbas. Şuna kadar yığılaştı. Yani numar anı. Tuğ'a reklamalarına gidip yazıp koyduğumuzu telefon kılıp yığla yaptı, galası oylar kele yaptı, köçelerde uçla oylar yaptı. Ki oturup oylanıp kaldı. Bekzat aldığı var, bana bir 10-15 gün oylayayım. Oysa ne var değilse lan bana sılan etkiliyler. Oylayayım mı? Benimki kursan buluşsa gerek. Ha, yok, yok. Lekigin varı. Fakat yomal kurardı hamma. Lekigin yaş kurup kaldı işte. Ben ayıttım. Serialda boshidagi qahramon serialda o'rtalariga borib oxiriga borib o'zgaradi. G'olib o'zgardimi? Boshidagi qilib yuradigan boladan asar ham yo'q. Hozir nima deydi? Shu oila tushuncha ayniqsa u chaqaloq yo'q, tema va o'tgan kuni ko'rdim, yaxshi o'ynayapsan. Ha? Moshinda nomartsan-a biz moshinda rulda baqirsak, ovozi boricha baqirtiras. Uzun süre bakarım kameram yoldan koyup koyup bakarken o azar. Spesyal iş ne kadar? Şöyle o şekilde koyu varamız. Koyu var ya ben ettim. Ne demek adam? Miyim? Ne kadar bakarım ama ne demek ne kadar bakarım? Uttuğum ki real az önce de bakarım ya o ki az önce de bakarım dedi pas koyuldu. Ana kadar. O şey joinem koyu var ano. Farhat bala söyledi yani exec bala söyle dumkada kitken koçuda bollardan nakla dublaj kıldık. İşi bilen uşağıdakın bu sahnesi var. 4-5 de bala köşedeyin. Dışarı yaplaşıp yiyen. İkinci rejissorumuz. Siz kim yaşlı bala? Beni bala buldu. Kanı, koyun dekini miyge bir? Beni yaşaşki hakkım yok. Yok. Ona kadar magin. Ona kadar magin. Hamas joyda. Olsun ne olur ama. Güzel. Onda ekleme. Ahmanlık magin. Eğer bu kadar koysayız olsun ne olur ama. Bul bul. Hop bul. Yakınlaşmay. Bul. Şu bilan uruş böyle yaptı, mani urup yıktı yaptı, ağızlarga kanlı akıganmız. Aytganmızmı sanki popeskigam, bozkap, siyonka desek iş olma yaptı, dokumentini görsen. Bu xon filmi yani chastin film iş olma yaptı. O ki, ahir o şiddetle kan dedir, kanlarını artık yapıp koydum. Ya mani aktör ki dedi, şu arkayla tanıdı dedi. Sal bu mazı var, biz adil kap yeter mi dedi. Namuslu devamını işte olar mı dedi. He, kuddu şuna kadar soru yollaşken de, şimdi bir soru bir ilişkiyem hocat kalmadı. Bu arada kızı vakaya değişken de. Hop. Cavdizde katta buruluş bunu, bir arada bir krislada oturup kalsayız. Son dakika betken de. Bir arada bir lavazım ya, ilgası bulup kalsayız da. Aktörlik kariyerini terk etiş yüzstalik kayıtmazlık şartı bulan şuna kabulsa da lekin otu yakşı kresloge oturduyuz. Yakşı yine. Yakşı yine. Ünçemez yakşı yine. Ünlü cüdayı korgemez. O yakşı cöyge cöyleştiyiz de bir adam keçişke doğru kep olsa keçer mi diz digen razı bular mı diz digen savar kepti. Hop yönde unaka sokağa birinciden rahbariyet bilip koru tanıyın.
O'zingni qo'ya olmaysan. Yo, endi siz ham ja chuqurlashmang. Endi tasavvur qiling, mana misol uchun tasavvur qiling. Bitta zavod xo'jayini bo'lib qoldingiz. Misol. Menga zavodda nima aloqasi bor dedi. 24 ta zavod xo'jayini bo'lib qoldingiz. Endi men rahbarlik lavozimida aytaman, mana 4 ta zavodda qo'lingizda millionlab ishchi ishlaydigan 4 ta zavodda xo'jayini bo'lib qoldingiz. Jami xo'jayini bo'lib qoldingiz. Например. Hop kestajan ketardim dedi. Yo, qaza. Ketmasdan. Chunki nimaga? Ketardingiz. Ketmasdan. O'tdi mana. Yo, kestashim. O'zing aytib ketardim dedi. Yo, hamma narsa mana nimaga ketardi? Ketardi. Doka. Yo, ketmas ekan-da. Ketmayman. Yo, nimaga unaqa deyapman? Bas. Men to'yga chiqaman. Qisqa bir 3-4 yil oldinga qaytaylik. To'yga chiqamanda, keyin Brekta akam maslahatlashib, yo'q, biznes qilish kerak dedi. Kim tovuq biznes qilganman, bir roller. Lekin kulyapsizlar, lekin soqqasi yaxshi bo'ldi. Bismillah, siz tovuq biznesida tasavvur qilib, tom yig'ibdi. Yo, turadiganlar, yani o'stirib sotadigan bir roller va qochib ketdi-da o'shani bittasi quvib yurdi orqasidan. Voy, haqiqatan bo'lgan. 2 marta shunaqa narsa bo'lgan, ya'ni shu biznesdan aqa. Puli yaxshi ekan uni. To'g'ri, puli yaxshi ekan. Ishon, menga shuni telefon qilardi. Musulmon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Telefon qilib, to'y bor. To'y bor, to'y bor, to'y bor, to'y bor. Bo'l, boshqa tema yo'q, so'ramayapti hech kim. Aytdim, bo'pti dedim. Shu oltin davrim bitdi ekan, shu boshqa yo'q ekan dedim. Umid so'ndirish bo'ladi. Pul ko'targanman, 500 dollar pul yig'ib. Abbos, resurslar oldiga borganman. Oling mani deb. Oling mani deb. Kinoga. Siz konfetmi? Yo, konfet emasman. Institut bitirganman deyapman. Institut bitirgan bo'lsa, nima pul ko'tarib kelyapsan? Yana bir ikkita ko'rgansanmi deb, men haydab ana reni haydagan. Nima men bir ikkita soqqoq ishlagan ko'rganmisan deb, 2-3 ta reys. Kim aytdim? Voy, aka, yo, unaqa qilmaganman. Demak, pul berib ham harakat qilib ko'rgansiz, o'zingizni ko'tarilishingiz. Da. Borganman. Endi puli bor-da. O adam etti. Sağını pulu ne var ya? O'sha sağını pulu. Ki olmadı işte. Pul ko'tarib olyapman-a. Mesela olmadı. Ki aytdim demek dedim. Odamda umidsizlik bo'ladi. Men demek bo'ldi shu. Yig'ishtirish kerak ekan. Tugadi. Yig'ishtirish kerak ekan. O'sha endi bu yerdan kechirasanmi? 3000 tiqib, 4000 tiqibsan-da bir ya'ni 9-10 ming olyapsan-da. Ya'ni tiqadigan shu sarflayotgan pulingdan 1.5 barobar 40 kun 50 kunda topyapsan masalan 1 oydan oshiroq. Qo'pol bo'lsang, bab o'sha qarab ana qilasan, bu yo'q bo'lmagan. Ish shu bilan bir og'aynim bor, telefilm Ghost Project chaqirdi. Shunday ko'rdi Abbos. Qo'yatdi, to'yga chiqurganmiz. Qaramaganmiz. Qo'yatib, kim qaratdi? Voy, nima bu ahvol? Vaqt vesol. Men ham bir rolga taklif qilib qo'ydim. Pishsam film boshqa aktyor qidiramiz dedi. Jiz etdi-da. Ber ozaman dedi. Yo, nimasan dedi, bizga bir haftadan keyin syomka uchun. Ber, men ozaman dedim. Agar dedim, senga mana shu rolda atab kelgandik desang dedim, Oybek degan og'ayim telefilmda ishdi. Ber dedim, men ozaman dedim. Ana bir haftada. Yo, endi ular bir hafta syomkaga tushadi, men endi ozaman deyapman-da, kunni aytganlar. Mana bo'ladi-ya, bos. Mana qaq beryapti-da. U ham ishon, chunki ko'rib turibdi, semirib ketgan, 88 kilo bo'lib ketganman-da. Hozir necha kilosiz? Hozir 76 bo'lsa 73 74 mani normal. Unaqa voh. Men siz bir 90 dan baland bo'lsiz ketdi bu. Bilmasam, bir ko'tar. Men 80 kilogramman. Ko'tarib turishingiz qaray. Suyagim buzuqdi. Xohlab, yo'q, kim shunaqa ko'rdi? Figurni bachchaman lekin. Xohlab-xohlamay berdi, 20 kunda 9 kilo tashladi. Voy. 20 kunda 9 kilo tashladi, ko'zini oldi. Shundan keyin sekin yana bitta rol o'ynadim. Shu bilan qarabsanki ana biznes bu yerda qolib ketdi. Ketib. Tog'lar egasi qolib ketdi. Qirilib ketdi tog'lar. Kishi bilan bu yoqqa o'tib ketdi. Xo'p, hozir bir yana bir shaxsiy savol. Hammani maktabida, bog'chasida, yoki qaysi bir ma'noda bir yoshligida, bolaligida sevgan qizi bo'ladi. Birinchi sevgi, birinchi muhabbat deydi-ku. O'sha birinchi muhabbatingizda hozir nechta bolasi bor? Xo'p. Menda bo'lgan
Libo adam da bo'ladi. Shartda sang, boyoqlar boshida chiroy oy to'ylar haqida gapirdim, qaroq shartda. Bitta gap bo'lganda. Kim qanaqa aytmayman. Nima? Bolang artist bola. To'y bo'lsa qizimni qorni to'q, to'y bo'lmasa qizim och bo'ladimi degan gapni onam eshitgan. Qaysidir ma'noda to'g'ri. O'zining fikri uchun. Qaysidir ma'noda rizqni Xudo beradi. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Bandasam. Qaysidir ma'noda emas. Yo'q, endi aytaman-da, men endi ma'noda aytaman. Rizqni Xudo beradi. Ertak kim bo'lishini hech kim bilmaydi. To'g'ri, shu payt hech kim edik. To'g'ri, hozir ham vau emasman, lekin birovdan kam joyim yo'q. Xudoyimga ming qatla shukr. Birovdan kam joyim yo'q. Allohga shukr, mana qara, yillar o'tdi-da. O'sha paytdan bo'ladi. Ah, 3 metr arqon ber. Ah, degan tushuncha paydo bo'ladi. Yo'q. Yo'q, ammo mana o'sha aytgan odam, o'sha aytgan inson balki o'tirib ko'rib degan. Balki eslamaydi, undoq odamlar eslamaydi masalan. Kim men aytgan bu yo'q deb ketishi mumkin. Lekin balki bo'lishi mumkin. Mana hozir Xudoga shukr, zvizda bo'lmasa harakat qilaman. Xalq yana tanishiga, shu sal bo'lsa ham nomimni chiqarishga. Balki to'g'ri aytgandi. Bo'lmasa yurarmidik. Ana Nishat Mirzaxolov bor, Sirdaryolik. Ha, Mirza Murodov. Nishatga o'zlar Mirza Murodovning roligini ko'rib qoldim-da. Meni kambag'al deb qizini bermaganlar. Arava sidirib ketadi, to'g'ri qilgansizlar deb. Balki to'g'ri qilgandi o'sha paytda. Endi juftini ham Alloh yaratdi dedik. Ha, ayo. Lekin o'sha paytda menga onamga mushni ta'sir qilgandi. Nima deydi? Artsam odam bo'lganda o'sha paytda. Ha, hozir shunga armon bo'lib qolmagan? Yo'q. Hayotda nima armoning? Yo'q. Armonim bor. Men ko'p o'ylayman, mashinadan rulga ketaman, lekin aytmayman. U men uchun semeni armonda. Uni aytmayman. Masalan, to'g'ri o'zi oilamni, bola-chaqamni, ota-onam masalan ko'rdingiz, ko'rsatganman, lekin aytmayman. Armon menga mashin bo'lmaydigan armon. Ushalmasligim 100% bilaman, deb bo'lmasligim. Lekin aytmayman. Uni men ushalmasligini bilaman. Ushalmaslik uchun nima qilaman? Aytib, agar ushalishi mumkin bo'lsa aytishim mumkin. Oilaviy semeni o'zimiz masalan yaqinlar, uydagilar. O'sha narsa. Lekin uni aytib ana qilmayman. O'shunaqa qilmaydi, yana ham ana soddalashtirib bo'ladi. Mana bu ana qarang, mana 10 yil orqaga qaytib qoldingiz. Nima qilyapman bo'ladi? Mana 10 yil oldin harakat qilmaganman shu narsaga. Endi bu ishonch. Qara, bu men bilan aloqali narsa emas. Shunga men bilan aloqada narsamiz. Ya'ni meni aybim yo'q. Bu armon bo'lishi. Ha. Tushundingmi? Lekin bo'lsa yaxshi bo'lar, lekin bo'lmaydi. Yigit kishiga beriladigan hamma narsam bor. Alhamdulillah, Xudoga shukr. Uy, joy, mulk, mashin, mana karyera ham bo'lyapti, sekin-sekin. Hamma narsam bor. Farzandim bor, oilam bor. Abbos ukalarim hammasi bor. O'sha narsa yo'q. Qarasam, men ming harakat qilsam bo'lmaydigan narsa-da. Siletish. King sirdoshingiz kim hayotda? Ona. Xotiningiz kim? Dushman tarafi. Yo, ona qanaqa ma'noda onam deyman, chunki hamma sirlaringizni ayta olasizmi? Hamma sirlaringiz. Endi hamma din sir deganda ayolim bilan bab sirdosh bo'lar, no iloj erkak kishi manaman degan erkakka ham hamma narsasini aytmaydi. Masalanda qanaqa ma'noda sirdosh? Masalan, nimadir maslahatmi? Uyda masalan men katta o'g'ilman. Dadam ham, onam ham men bilan maslahatlashadi. Nima deysan, nima? Bir g'ibat eshitishadi men. Qayerda ular hozir? Dadam, onam, dadam shu yerdalar, onam Moskvada yashaydilar. Moskvada yashaydilar, mana qancha bo'ldi ko'rmaganingiz? Yaqinda ketdilar. Yaqinda ketdi, chunki nabirali bo'ldi, ukam farzandli bo'ldi, o'g'illi bo'ldi. Tabriklar. Tabriklaymiz. Ismat aka? Ismat aka? Ha, Ismat farzandli bo'ldi, o'g'illi bo'ldi, ikkinchi farzand. Farzandingiz umri bilan bergan bo'lsin, qori yigitlar bo'lsin. Iloh. Ota-onasini
Yerde itirib yuradigan, orqasidan faxrlanib yuradigan kelibsi, bizam faxrlanib yuradigan farzandlar bo'lsin, shayxlar bo'lsin, Ka'batullohda imom bo'lsin. Xo'p, yaxshi ko'rgan aktyorlaringiz Gollivudda bitta aktyor kimni ayta olasiz? Tanlab ko'rsatingiz. Taqlid qiladigan aktyoringiz. Yo'q, taqlid demayman, lekin men u odam kinosini ko'rib katta bo'lganman. Shu yoshligimda Nohaqlik dirdim, yo oldilar Oscarni, DiCaprio. Titanikni ko'rganman-da. Birinchi menimcha, hamma Titanik. Ha, o'sha oladi deding, payt menimcha o'sha payt olmagan sabab yosh bo'lganda, yurgan payti bo'lgan. Undan keyin nechta ijodlari bor. Ayniqsa bori anaqa bitta kinosi bor. Bilasan, lyotchik bo'ladi, mashinik bo'ladi. Voy, mashinaga rol bo'lsin. O'ligimni tashab o'ynardim bor-ku. Bu yerda bor, maqsad boshqa narsa-da. Men o'shandagi masalan bor. Oskar oldi yaqinda. Men shunaqa xursand bo'ldim. Bu Gollivudda. O'zbekistondachi? O'zbekistonda bitta odamni aytaman, ijodkor, aktyor sifatida ustozim Faxriddin Shamsimatov. Dublyaj. Ha. Ular menga zo'r narsa aytganlarda. Musulmon. Mana yondagi shogirdlariga, ko'pchilikka aytganlar, mana kak men aytgan stil liniyada ishlaydi deganlarda. Keyin shunaqa deganlar, men bab ishlasam qo'rq holatdan xursand bo'lib ketmadim. Baribir shu yerdan oyog'ing uzilmasin. Yerdan oyog'ing uzilmasin deb so'kib ana qiladilar. Uylariga boraman. Oxir payt ancha bora olmadim. Syomkalar bilan birga ishlar bilan borishim kerak. O'sha inson sen yoshroq bo'ladi-yu, bu savol bermasang o'zim javob beraman. Yoshroq ijodkorlar. Kim Ulug'bek Qodirov bor, Adis Rajabov bor. Oxirgi so'nggi pokoleniyadan bitta oldingiz. O'shanda, men bitta inson shunaqa hurmat qilaman. Ijodkor sifatida ham har taraflama o'zini hurmat qilaman. Alisher Uzoqov. Men nimaga Alisher Uzoqov deyapman? Jayin salom aligimiz yo'q ular bilan. Masalan, biz ko'rishib qolgan salom sanoq qilgan. Alisher Uzoqov men teatralniga kirgan paytim ularni Adin aktyor degan bir spektakli bor edi. Sahnada bitta o'zi. Teatralni aktyor. Uni ko'pchilik menimcha ko'rmagan. Milliy teatrda bir kishilik spektakl ya'ni. Voy, unaqa. Shu odam shunaqa upat hali Alisher Uzoqov emas edi. Alisher Uzoqov bo'lmagandilar-da. Shu talant bilan hali bo'lmayapti, menga hali dedim, yo'q, bir yildan keyin Alisher Uzoq bo'lib ketganlar o'sha paytda. Mana shu narsasini ko'rganman, kinolarni ko'rganman, nafaqat haligi vay-vay-vay-vay komediya emas, cho'tka o'ynagan narsalar va soch to'kiladigan filmlari bor, undan keyin o'zlar kak rejissyorga Alisher Uzoq hurmat qilaman ijodlarini. I yana bitta narsa, insonlik taraf, seni birov hurmat qilmayaptim, sen o'zingni o'zing hurmat qil, ular o'zini o'zi hurmat qiladi. Xuddi shunaqa menda. Yaqinda teatrda men ishdan ketdim. Haydavorishdi. Rahmat, haydavorishdi, keyin olib qolishdi. Nega? Bitta ikkita momentlar bo'ldi, o'shani hisobiga. Qanaqadir tadbir nimadir anaqa borish kerak, borib turib turish kerak, aytdim. Yo'q, men bormayman. Nima bormaysan? Men aytdim. Qanaqadir ijod qilib kelib, qanaqadir bitta narsa uchun bormi? Men borib naq turmayman. Teatr narsasi bo'lsin dedim. Men borib dedim, massovka kerak bo'lsa dedim, qo'limga choy bilan naqdi, kel xush kelsa deb turishim mumkin. Teatr narsasi uchun turib beraman. Lekin qanaqadir narsa, proyekti, nimadir uchun men borib naqa turmayman. Bu bir bo'ldi, majlis bo'ldi, bora olmadim. Kelsam ishdan bo'shadingiz. Assalomu alaykum. Keyingiz anaqa bo'ldi. Spektaklga kechikdim. O'zingizda? O'zimda bo'ldi. Chunki anaqa qilolmay qoldim. Orientir ololmay qoldim. Kechik bor. Lekin spektaklga men uzrim so'rayman. Chunki qanchadir tomoshabin kelib sizni kutadi, ko'raman deb keladi. Kelmasangiz bu provol, bu yomon narsa. Lekin o'shanaqa momentlar yig'iladi-yu, 1 2 3 bo'ldi. Yo, rahbariyatga hammasi yig'ilib turib, ariza bilan tugadi. Ariza bilan tugadi. Hozir musulmon Yunusov ishsiz. Yo'q. Ha. Yo'q, qaytdim yana. Ha. Makka bo'ldi. Yo'q. Yo, uzrim so'radim, yana teatrga ishga qaytdim. Teatr boshqacha, oylik ekan. Yo, sir tutadigan narsami? Men o'zim shaxsan aytganman.
Teatrda 2 yarım yıl bu işler boşaşımın sebebi aylık. Ya aylık kim? Lekin onun şakırış kırızı vardı. Mesela şakırış kırızı. İcatta toktap kalmaydı ona. İşliysen. Teatr yakışı. İşliysen mesela. Teatr geçilmiş kıyın falan. Ben domlam aytardı. İnstitüş, Ulu Bezbar Rahmetcan işte domlam aytardı. Teatrda çengini yalamagan aktör, aktör masterdı. Hani çengini yalıysa. Var çengiyle yarabiliyorum. Var yalıysa bak. Kurtarmak mı dedi? Yok, ben yine şu kadar. Ben tiyatrı kıyacağım ben. Yaşlama şöyle. Kim var kendi ayeti? Hala sen kim istesin? Ne ayeti böyle? Vazgeç yapam. Tiyatrı kıyacağım. Yaşlama şöyle tiyatrı ge. İş yok. Sen akeng, Ruslan. Evet. O tiyatrda işler. Benim kitken arkadaşım. İbrahim. Kim? Bağırdım. Upayet akeng işlerdi. Bağırdım. Orta bir işler yok kendim. Aa, karasam Ruslan. Tanış. Pakalene var. Dedi. İşte bitirgen. Hem o şu itte de. İşlerim geldi. Yaşlama şöyle tiyatrı. Ben şimdi kırdım. Ben öyle güle gelemezsin. Kalk da. Prosto tak öyle güle gelemezsin. Ben kep duruyor dedim. O da. Mali kep tomaşa akıp durdu. Geldim. Bir gün oturdum. Repetisyon oldu. İkinci gün oturdum. Zirik ettim. Sonra aktörler oynayıp oynayıp çıkıp getir. Repetisyon kılıp. Ben bu aradım da. Mantirovka bula diyor. Sakın işçiler. Mı kalka. Hatta ben işleyi dedim. Ya dedi. Şartlama kılınmadan biz sanki kut arttırmadık iş kılıyor. Yok ben oka düşeyim. İşlem okçum andım. Hop dedi, temir kurtardım. Kim karsın kimlerim kırıp oldu. Ertanış günü üye geldim. Otun dedim, tiyatrı iş koyma gel. Geldim ben yani eski yıllarım verdi dedim. Ol tiyatrıya bağırdım. Sen de ne kurtarıp geldin dedi. Sen işlemiysen biz sana şeytan mıyımız o? Yo dedim. Okey, proses zirik olmak. Bak oturun bana dedim. İşlerdim. İyi, şu bilen bana rahbaret koradı. Orka oradı. Mesela bu hal onun aylık dolamayanmış. Bu kebürüttü. Bitti aktör kimdir ketadigan bo'ldi, o'rniga meni ishga oldi. Institutni bitirganman-da, teatrga aktyor emas, montirovka miqqoquvchi bo'lganman. Kirganman ishga, nechidir oy ishladim. Keyin men rejissor yordamchi qilinishdi. 5 yil rejissor yordamchisi bo'lganman. Bir xil 1 yil 2 yil aktyor ketadi. Meni sahnaga chiqarmasdi-sha. Sen rejissor yordamchisidan chiqmaysan dedi. Mana Musulmon Yunus bilan ham yaqindan tanishib oldik, xarakteri qanaqa. O'zingizni o'zi umuman qanaqa insonni hisoblaysiz? Zo'r xarakter. Zo'r. Zalatoy. Yo'q, ja zalatoy emas. Qarada. Kibr bormi? Kibr yo'q. Rashk bormi? Bor. Yana nima deyish mumkin? Farosat bormi? Farosat yo'q. Farosat. Xiyonat bormi? Yo'q, xiyonat. Yo'q. Nima ikkilandingiz? Yo'q. Sen savol noto'g'ri berdi. Do'stlik bormi? Do'stlik. Nechta foiz? Foizga hisoblaysiz? Do'stlik kimga? Umuman atrofdagilaringizga. Do'stligingiz qancha? Begonalarga, mana begona ko'chadagi do'st tutingan odamingizga. Bilasan, bir xil menga nima deydi do'st deydi, og'inlar. Men yaxshiga yaxshi, yomonga yomon. Yomonga yomon deganda javob menga bittasi yoqmadimi? Ben o bilen gaplaşmıyor. Onunla bir vaktim getirmiyor. Ya bana yakın dostlar izin misal etsin. 52-50 bir yardım misal etsin. Yok mesela. Ama bu yaşamı bu. Yama bu kalışız kanaka bu bilen. Yok. Kıyın. Bu ara. Devam et. Kıyın. Çünkü mesela. Mesela bana sana akin Ruslan'ı bırakayım. Neçin yıldan beri yakın mı? Bu bana bilen sen bana bormayacağım mı? Benden katlayın kızı. Hop. Dada kalan neçin yıldır. İca değil sen bana. Lekin onunla sen bana bormayacağım. Yani oğullarım var mesela. Kup, dostu u bu, Jahon, Qadirdonim, necha yildan beri, dadaxon bilan birga. U, Qahramon, Sardor, yaqinlarim de mesela. Dostlar kup, lekin en yakın dost ota-ona. Bo'l. Auf. Ota-ona de. Mesela, qolgan payt kim bor, kim yo'q, u, lekin baribir ota-ona bo'l. Xo'p, o'zingiz kutgan maxsus sinemadan maxsus kutilgan savolingiz bormi? Siz kutgan va biz bera olmagan. Men bitta savol bermasin deyotdim. Bermading, to'g'ri qildim. Ota, ona haqida savol, masalan, bir xil bo'ladi, ota-ona. Obshiy ma'noda aytdim, lekin ichiga kirmasin dedim. Bermading, rahmat. Shu, men bermoqchi edim, o'zi sezding-ku, mana qilgandim, lekin. Gapirgiz kelmasa majburlamaymiz.
zorlaganga nechidir endi. Endi qaysidir ma'noda kimdir yo'qarsa kimdirga kim. Yana noto'g'ri tushunmanglar. Ota-onam hayot, dadam yaxshi, onam yaxshi, hammamiz zo'r. Bir xil bo'ladi, ota-ona qilib ketadi-yu, bir xil balki abdusi yig'lar. Men bilasan nimadan qo'rqaman, bir intervyular bo'lganda qilib qasa. Telefonni yoqib, onangizga rahmat deng deydi. Va manaman degan yig'lab boradi. Aytaman. Ay, anaqa qilsa kerak. Yo. Bu yerda kar-kar qilamiz. Lop-lop onaga rahmat deb, bancha ancha munchamiz anaqa qilgandirmiz, qiynalamiz. Andisha. Ha, lekin aytishimiz kerak. Bu yerda turib aytaveradi. Nu, mana kamera. Lop-lop kelgan. Bu yerda kirib, bu yerda o'kishi. Hammasi uchun. Niyatlaringiz. Onam otam hayot xudoimga ming qatlashga menga ayam aytdi aya deyman onam ayam aytadi o'zi san'atkor bo'lishimni ko'proq onam xohlaydi bilasan men nimaga mazza qilaman onamga Rossiyada ishlaydilar musofirchilikda uzoqda hamma yozib shunaqa aniga qilar ekan onamga niyatingga yetdik mana emas mana Fazilat maqsadingga yetding necha yillar orzu qilardi mana o'g'ling aktyor bo'ldi o'shani o'zi e'tibor qildi agar tasavvur qilman bo'lmaganimda hech qayerga chiqmaganimda masalan u aytgan gapim to'g'ri bo'lar bola ana to'y bo'lsa pul topadi bo'lmasa yo'q o'shani o'zi shunaqa mazza qildim yaqinda keldilar roddomga bordim onam ko'rmadingdi anaqa qo'yamizdi hammaga parvoz Sirdaryolimisan Farhod deyapti-da. Ha, rasmga tushyapti. Onam turganini. Sirdaryo raddimda. Ha, ukamni chaqaloqdan chiqdik. Sen onam turganini ko'rmadingmi? Bir kimmidir onasi turibdi mana shunday. Men sezonmanda qaraman. Priyatniydi. Bo'lsa. Sog'bo'lsinlar dadam. Ishon, dadam to'tatlari bordi. Ayti, shunday bo'lib O, ona, dada deganda hayo serialdagini tasavvur qilmaydi. Yo'q, yo'q, yo'q. Hayo o'shalar ota, yo'q, ular u aktyor, aktrisalar ular. Zo'r insonlar. O'zim ota-onamni aytaman. Shunaqa tushunish kerak. Ha, qarada, dadam ota-ona bo'lmasang, ota-onangdan anaqasi qadriga yetmaysan, tushunmaysan deydi. Dadam bor, masalan, pistachi semishka olyapti, olayotgan paytda siz nomus ko'ryapsizmi deydi. Voy, ko'ryapman, zo'rsiz. Farhod meni o'g'lim. Men dada aytman, kerak emas, so'ramayapti, nima qilasiz deyman. Yo'q dedi. U bu do'konga kirib, yoki taksida kelayotgan Farhod tanishmiz, qaysiz? Nomus ko'rmayapsiz. Yo, ko'rolmas, zo'r seralsa. Farhod meni o'g'lim. Dada aytning. Ana endi qaranglar. Yaqinda boringa shukr, dadaxonning klipi chiqdi-yu. O'sha ishni qildim-da, e'tibor bermadim. Keyin o'zimga qaradim. Ana hammaga Mani o'g'lim tushgan nomanda. O'zim o'ylaganman. Yo'q, Musoba mani kattasi emas, kichkinasi mani o'g'lim nomanda. Shunday qara. Katta o'x dedim. Dada qara dedim de cho'sa. Lekin men bitta narsa aldamayman. Odatim bor. Bitta syomka. Men aldab chaqirdim. Yo'q, men sen aldashing mumkin. Men nima? Men hayotda masalan, qara, sen hayotda buni o'rgandim, uni o'rgandim deysan, men bitta narsa o'rgandim. Aldamasdin. Ustozim Faxriddin Shansov shu narsani o'rgatdi. Sabab qilib o'rgatdilar. Bir kun jinoyat jazosi qolmaydi seriali bor. Geroyga o'tgan mana. Kiyimlarni tanlangan tog'da syomka bo'ldi. Aka, ertaga 9 da motor dedim. 9 da motor bu degani kami 8:30 da o'sha qilib bo'lishing kerak, to'g'rimi? Bu dinliklarni qo'ydim. 8:30 da yoqib borish uchun kamida 7 da yo'lga chiqish kerak. Ha, 7 bu 6 da tursang kiyimlar to'g'irlab qo'ygan. 7 yilga chiqishi 6 da turish kerak. Shu. Qo'yganman, shunday uxlab yotibman. Telefon jiringlaydi. Men qaradim telefon. Tamam, butunlik qo'yganman. Nima keragi bor doimo? Da. Aka qattasiz dedi. Qattaman. Nima gap tinchlikmi? Bo'ldi, hozir boraman. Aka insofingiz bormi? Soatga qarang, bitta qarz 10:30. Da. Atilaylamayap. Aka qattasiz butun gurpa kutyapti. Aka Nerish qilishni boshla, mana kichkina bola. Uxlab qoldim dedi. Nima deyapti? Siz hali uyg'onmasiz deyapti. Ha, uxlab qoldim dedi. Hozir boraman dedi. Shu telefonni qo'ydim. Bordim,
Şunu aldamadım. Açsam bolardı. Voy mamulga topka uyattı ya bu adam. Alda bu nasıl kvartin ben mi kuru oturttum. Maşına sen organdın de. İşe maş organgen nersem hayatımda kop pirus geçti. Minustan korup pirus ke kop işte. Ya alda gende o zaman kopra minus geçtiydi hayır. Çünkü ya tatı manam çoğun yapırdın ya onu yapışın sonra manamdaki onu yapışın manamdaki onu yapışın yana katta şu bile maşinik bulasan dedi. Siz geçici ayet bitir. Uzun bir şahsi sağladım. Seriyalde kim artıkça? Benden başka az mı? Sen değil, sen değilsiniz bunu ama. Yok, sen çıkıp olmuyordun. Kim artıkça sizi fikiriyiz? Ben uzun mu? Hatırken sağladım. Yok, ayetme. Yok, ayetmiyor. Ama cacaydı. Var leke. Ayetmiyim ben. Var. Sizi fikiriyiz değil mi? Benim fikrim, o benim fikrim. Misal için, ben siz artıkça siz değişim bunu. O benim fikrim. Gel bir şey yapayım. Yok, o zaman... Kerimas odam qo'shilmaydi serialga. Personaj. Lekin mana shaxsiy fikrim bor bitta odam. Aytmayman. Bor. Nitadan insonda lekin tushasa, uningni olib qo'ysang hech narsa bo'lmaydi. Mana fikrimni. Lekin ayol kishi erkak kishi. Qasir sinayati. Maqsad sin bo'ldi. Yaxshi yuribman tinchkin. Sizlarning fikringlar qanaqa? Kim ortiqcha, kim kam dedi-ku. Kam, kam. Yo, masalan, qaradi. Mani shaxsiy bir xil aytadi. Ey, anu bo'lmapti deydi. Olib tashlanglar deydi. Olib tashlasak mantiq qochib ketadi. Olib tashlasak buni kurashishga odam qolmaydi. Farhod kurashishga odam qolmaydi. Ikkita baxtli odam kim tomosha qiladi? Ha, ikkita baxtli odam tomosha bir ko'radi, ikki ko'radi, uch ko'radi. Bo'ladi-ku. Uch ko'rmaydi o'zi. Yo, uch o'zi. Uchiga o'zi. Asanchi bitta so'kish boshlaydi. Ha, chunki kerak. Keremez mesela koşulmayın. Adli misal, ben... Hani misal için Farhod'da öldürü vardı ya, ne yapayım? Öldürü vardı ya, Farhod'da. Gözler bile, Ayşe'nin ortasında işlemesi tuzkulli kimi kaldı, doğru mu? Gözler laf gel, Gülnar'ın hayda varsa, menem baktı, uyan baktı, seriyel tüker. Auf! Dedim, min kanal geçince, kanalda katta olamayın öğretti. Farhod'da bitiriyle. Kotta mı olamayın kogan? Ya, hemen oranı var. Bana ne izleyin, şey malum? Ye bu yiyiş için tohta. Bıçakla bana kıyık. Ahır sonra bilmiyiz başlarda. Yok ya ne dedi yani yesin mi? Verin. Ya ver mi artık? Yapıravurin yapıravurin. Hiç kim de abomiyle. Cansam hiç kim de abdaşa abomiyle. Hemen uzunu. Ya abdaş şey degen bar duasız mı? Ya bar. Aytmayayım mı? Bu bana şahsi fikrim cansam. Mesela lekin o insana hizmet kıl yaptı. Xizmat qilyapti, xizmat qilmayapti emas. Lekin meni fikrim bo'lsa, optasiyasiz o'zgarmaydi-da. Bor. Erkak kishi emas. Siz uchun misol uchun. Xo'sh, aytdim, erkak kishi emas, qolganini aytmayman. Bo'l, bo'l. To'g'risi, erkak kishi emas. Demak, yosh bola. Qonqa endi qora ochib ketdi endi. Bemasalan endi. Mana yeyoramiz. Ovqat yeymiz deb keluvdik. Bu odam ovqat yeysan. Ovqat bor. Qancha kutyapti? Endi mana u intervyuda, intervyu tugasa qolmaydi. Bu Muhammadni ham qorni ochib ketdi. Sabr. Oling, bo'pti. Mehmon qilmasangiz, men mehmon qilaman. Rahmat. Intervyuda bo'lmasa ka? Bo'lmasa ka? Gapirish kerak edi. Xullas, maxsus sinema kuzatuvchilari hammalarga rahmat. Menimcha bir qiziqarli, bir dushevni, kayfiyat ko'taradigan intervyu bo'ldi deb o'ylayman. Keyingi intervyu kim bilan bo'lsin, kommentariyada yozib qoldiringlar, do'stlaringizga jo'natinglar, podpisatsiya tugmasini bosib qo'yinglar. Ham bitta narsani aytib qo'yay. Keyingi intervyu sen o'zing ham boshlovchi ham kanal. Siz mana sizga anaqa uch narsani o'ylayman deb qildim. Siz keyingi intervyuni intervyu oluvchining ismini siz aytishingiz kerak bo'ladi. A shunaqam. Misol uchun. Agar sezgan bo'lsa, Fazilat o'g'il bolalar bo'lib qolyapti-da. Qizlarda. Xo'p, kim? Zarina. Zarina. Zarina, keyingi o'q sizga. Bu kanalda siz faqat Nomus serialidan emas, mana Xon sinemasida ishtirok etganingiz bor, aniq aktrisa aktyorlarda. Ha, chunki mana olovli yurak, ijodkorlari, u yerda ham sen ishlayapsan. Qasos, ijodkorlari. Kimlardan intervyu olishni, eshitishni, kimlarning hayoti, ijodi qiziq bo'ladigan bo'lsa, o'shani belgilasanglar, xudo xolasi kommentariyada yozib qo'ysanglar, keyingi
ve intervyu şablonu bölüşge hareket kılamız Kuda Xolosa. Xo'p, maxsus sinema hamma muxlislarga omad tilayman. Eng avvalo nomus barcha ijodkorlariga sovuqni sovuq, suvni suv demasdan to'g'ri, bu bizning ishimiz, ishlaydi. Masalan, ertalabdan kechgacha tinmaydi. Rejissyor ki aytay, Bekzod Joniyev, Dilshod ikkinchi rejissyorimiz. Turg'unov, familiyasi Turg'unov. Ishoninglar, shunaqa ijodkor bola. Aslaki asl Rajabiy ssenarist. Shoh uka xonimiz ham aytaylik, Shahzod. Shahzod. Yaxshi uka xonimiz shogird, Bekzod shogird shu. Qada nomusda o'ynayapti. Ha, anaqa. Salam ukasi bu. Ukasi bu. Timmi u ham yaxshi. Yana ki Maryam sinimiz, grimyorimiz. Ishoninglar, kostyumer. Grimyor, kostyumer hamma. Sovuqda bori, uncha-muncha qiz uyda o'tiradi. Biz bilan bitta erkak deyishlar. Erkak deyishlaydi bori. O'ylanib qolib erkakmi deb. Azlasham tinmaydi-da. Hosil, hosil operatorimiz. Jose Pro deyishadi. Jose Pro. Ha, sochlar bunaqa laq qo'yadi. Yo'q, ishoninglar, hamma sizda o'tirgan paytimizdan qormi, do'l tinmay ishlaydi. Masalan, kadr ortib, faqat aktyorlarni taniydi ko'pchilik, ularni ko'pchilik bilmaydi. Yana kim bor? Izzat aka. Izzat aka. Izzat aka, texnik. Damas chiroqlarni. Ha, chiroq qo'lni hammasi yordi. Damasda tinim bilmay ishlaydi. Shu okalar masalan, asosan shu. To'g'rimi? Asosan shular. Asosan. Endi to'g'ri. Abbos endi qat aktyor sifatida, lekin dublyajda polni shu ovoz berganini borsak, buni studiyasi polni hammasi yoziladi. Mana shu faqat aktyorlarni tanishadi, kadr orti. Mana shu ijodkorlarga omad tilayman. Montajyorimiz bor, Qudrat aka. Qudrat aka. Dadajon afa familiyalar. Qudrat aka. Bastakor Habibulla, Habibulla, Habib deyishadi ham, Habib. Habib Nurmuhammad. Tinmay ishlashadi. Mana shu ijodkorlarga ham omad deyman. O'zimiz ham beganasi yo'q, yaqinlarimiz. Hamma-hammaga omad, shunchalik hurmat qilib, e'tibor bilan masalan, go'zal o'lganda shunaqa odamlar yig'iladi-yu. Demak, bu serialda shunchalik go'zal muxlisi ham bor. Nobar nomus serialni ashaddiy muxlislari ham bor. Hammalarga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. İnşallah yaxşı icat namunaları işləşkə və yana sizlər bilə maşinə qalqıb dilvizir arqalıyım, telefon arqalıyım, kuruş nəsib qısındır qalamız. Həmələgə rəhmət, biz isə dasturxan gə. Ketdi, Brayləm gələyirik. Anaqa, atın, maxı, çəvəlisəm, alınmısın. Bugün Zulmanaga o'zingiz qo'lingiz bilan pishirdingiz mi bilan? O'zimni qo'lim, ya'ni kim xotinimni qo'li. Uning qo'li mana qo'limdan qarqi bor somsa. Ana ajoyib somsa. Ko'pchilik biladi-ya mana. Bu anaqa maydanda ovqat qilaman. Ko'pchilik biladi ovqat qilishimni. Lag'mon, xullas dinlama, qozonqob bir narsada qo'ldan kelgancha harakat qilaman. Hamma ham zo'r. O'tdi. Rahmat. Kanalimizga obuna bo'ling. Hamda qo'ng'iroqchi tugmasini bosishni unutmang.